Şu konstitutsiyaviy islohotlar mavzusida hozirgi kunda masalan ko'p ijtimoiy tarmoqlarda shaxsan o'zim ham o'qiyapman, balki siz ham ko'zingiz tushgandir. Konstitutsiyani o'zgartirishdan maqsad prezident vakolat muddatlarini nollashtirish, ya'ni boshqatdan boshlash, vakolat muddatlarini o'zgartirish asosiy maqsad shunda degan fikrlar ham yangrab qolyapti. Siz bunga qanday qaraysiz? Oldingi savolingizga javob berayotganda men harakat qildim asoslashga. Bugungi kunda konstitutsiyani o'zgartirish zarurligi, ahamiyatligi va muhimligi. Uni so'zlarni qaytarib o'tirmayman. Men aminman, konstitutsiyamizga o'zgartirish kirish vaqti keldi. Buni aytaylik, hech kim shubha qilmaydi bunda. Shu bilan birga ochiqchasiga buni aytaylik, konstitutsiya, yangi konstitutsiya qabul qilinsa, u albatta barcha fuqarolar uchun, shu jumladan bugungi prezidentimiz uchun ham bu yangi konstitutsiya bo'yicha bir saylovlarda ishtirok etishga imkoniyati yaratib beradi. Prezidentimiz bu imkoniyatdan, bu huquqdan foydalanadimi, foydalanmaydimi? U birinchi navbatda ushbu shaxsga havola, bu shaxsni ko'rsatadigan partiyaga havola. Lekin bu haq huquq u kishida bo'ladi. Buni nima deydi? Xalqaro tajriba, yangi konstitutsiyami, yangi huquqiy makon yaratildi va bu yangilanadi. Shaxsan mening fikrimni so'rasangiz, endi masalan aytaylik, tajribadan kelib chiqqan holda xalqaro vaziyatni tahlil qilgan inson sifatida men shuni aytishim mumkin kerakki, bugun biz bir tahliqali dunyoda yashayapmiz. Nihoyatda tahliqali dunyoda. Kundan kunga murakkablashib ketyapti. Shu jumladan bu mamlakatimiz uchun ham o'z asoratlarini, salbiy asoratlarini ko'rsatmasdan iloji yo'q. Lekin shunga qaramasdan biz islohotlarni davom ettirishimiz kerak va men aminmanki, bu islohotlarni boshlagan inson uni oxirgacha yetkazishga imkoniyat bo'lishi kerak. Buni men kim bilan xohlasangiz, qatta xohlasangiz bahs qilishim mumkin. Bilasizlarmi, menimcha biz hammamiz so'nggi 5 yilda shuni ko'rdikki, davlat rahbari prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev qandaydir hokimiyatga tish tirnog'i bilan yopishib olgan bir siyosatchi emas. Bu kishi ko'rib turibmiz, el yurt vatan uchun xizmat qilishga o'zini bel bog'lagan va o'zini umrini bag'ishlagan inson. Ko'rib turibmizki, xalqni og'irini yengil qilish, birini ikki qilish, kelajakni ta'minlash uchun qanchalik harakat qilyapti. Bu yerda xalqaro munosabatlarga oid ozgina bilimim bor sifatida men bir narsani aytishim mumkinki, oxirgi 5 yilda O'zbekistonda ham ichki siyosat, ham tashqi siyosatda qilingan ishlar dunyoda eng yirik davlatlar tomonidan yangi formatsiyadagi lider sifatida e'tirof etilgan rahbar O'zbekistonning prezident sifatiligiga bugun hamma tan olmoqda bu narsaga. Bu mamlakatimizni, xalqimizni katta yutug'i va uni katta bir nima desak bo'ladi, daldisi desak bo'ladi. Buni yo'qotishga haqqimiz yo'q. Bugungi tahlikali dunyoda aynan dunyo tomonidan e'tirof etilgan lider, O'zbekistonning yo'lboshchisi bo'lishi bu xalqimiz uchun kerak. Mana pandemiya davrini olinglar. Nihoyatda murakkab, og'ir vaziyatda, boshqa eng yirik, eng baquvvat mamlakatlarda nima deydilar, inqiroz chuqur bir tus olganda, aynan O'zbekistonda butun xalqni jipslashtirib, barcha qatlamlarni, nodavlat tashkilotlarini hukumat bilan birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib, mana bizni shu ofatdan olib chiqib ketishganda prezidentimiz roli katta bo'lgan. Yana bir bor aytmoqchiman, basharti konstitutsiya, mana masalan, yangi konstitutsiya qabul qiladigan bo'lsak, bu biz uchun yangi imkoniyatlar yaratiladi. Shu bilan birga men o'ylaymanki, biz uchun muhim masala islohotlarimizni, olib borilayotgan siyosatimiz davomiyligi va ishchilligini ta'minlash. Bu esa prezident Shavkat Mirziyoyevni nomidan bog'liq va men o'ylaymanki, shaxsan men u kishini qanday qaror qabul qilarlar bilmaymanku, shu davomiyligini ta'minlashni tarafdoriman.